Voy opa, Amerika bo'layotibdi bu. Bu xonadonga kamshigizga qiz ber ekanmi? Ishing bo'lmasin. Qizi bor xonadonga hamma boradi. Oyi, besha bemaja. Voy, o'sha boy boshqasi boy emas. I opa, bu kamshicha chimshig'i balandku, ketdik. Voy yo'rgilaylarim, charchab qolmadilaringmi issiqda? Voy nanay, issiqda turmanglar, ichkariga kiringlar, jonlarim yo'rgilaydi. Voy nanay, ay nanay. Voy Xudoga shukr. Xush kelibsizlar. Chang bosgan qizim sepigada. Opa, yamonam o'g'lizni peshonasi yarqilagan ekan a. Uni changi ham damo-ku. Ey opa, чистый Dubay ekan. Sindirib qo'ymaylik. Italiya. Voy assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh desangiz, bizga bir gul bor. Sizlarda esa kulbul bor. Ularda gul, bizda dumbul, garang. Xudo xohlab, buni tilladanmi? Yo'q, bu tilladan emas, qizim tilladan. Qizim sarpasigacha 1 kilo tilla qilaman, ishonasizlarmi? Uni hammasini taqmaydi, hayron bo'lmanglar. Kim taqadi 1 kilo tillani hozir? Bu juda bo'lib yotibdi-ku. U yaxshi yomon kuni bo'ladi-ku, oila qurgandan keyin er xotinni. Ana shu erini kuniga ishlatadi-da.